So we're continuing our study of Tanzil and Incarnation. And the background reading comes from this book here, The Ways of the Christians and the Muslims, and it's chapter 7, which explores more deeply than we can do in the lecture, issues and the challenges that we're looking at. Bu mavzunu yanada çukurak bilip alışınız mümkün. Kirliler birgalikte İsa Masih kimliğine yana hem çukurak anlayımız ve kandayı kılıp İsa Masih Kudu'nun oğlu ekenliğini Müslümanlarca çüntürüşünü yollarını görüp çıkarmız. Bunun için Kur'an'daki ayetlerine asoslanıp İsa Masih'in Kudu'nun oğlu ekenliğini aitiş asarlı. Mesela Kur'an-ı Kerim İsa Masih'in kalamatullah deydi. Yine başka yerde İsa Masih'in Kur'an-ı Kerim Kudu'nun ruhu deyip aitiş. Albatta bu yerda kalimatullohni musulmonlar va masihiylar har xil tushunishadi. Like I said, the Quran itself explains that this means Injil ta'limoti bo'yicha Xudoning kalomi Iso Masihda namoyon bo'ldi. Lekin musulmonlar ta'limoti bo'yicha Iso Masih mo'jizaviy yo'l bilan Maryamning qornida homilasida albatta Xudoning so'zi orqali. Shunday bo'lsa-da Qur'oni Karimdagi kalomatulloh so'zi Xudoning injilini, xushxabarini musulmonlarga yetkazishimiz uchun kalomatulloh. But now come and hear the word. Biz qanday qilamiz? Biz eng yomon islom ta'limotini eshitamiz va keyin o'zimizning masihiy ta'limotni ularga tushuntiramiz. Biz sizni eshitdik, endi siz bizni eshiting. Ular buni juda ham qadrlashdi. Nimaga bilasizlarmi? Chunki men boshidanoq islom tushunchasi va masihiy tushunchalar bir-biridan farq qilishini tan oldim. Albatta sizlar aytishlaringiz mumkin. Siz mana Xudoning so'zi nima ekanligini tushuntirdingiz. Bundan nima foyda deb? Bilasizlarmi, gohida imomlar meni quchoqlab yig'lab nima deyishadi. Debchek, men xursandman. Demak, sizlar do'zaxga bormas ekansizlar. Demak, sizlar ham bitta xudoga ishonar ekansizlar deb aytishadi. Chunki Qur'onga asosan, agar odam bitta xudoga ishonmasdan ko'p xudoga ishonsa, u albatta jannatga emas do'zaxga tushadi. Agar inson xudoni xotini bor yoki bolasi bor deb aytsa, albatta u do'zaxga tushadi. Ular kelib, qanchalik bu yaxshi, aslini olganda Davuchenk xudoni o'g'li bor deb bilmas ekan deb xursand bo'lishadi. Bu nafaqat Xudoning kalomi inson qiyofasida keldi va bo'ldi degani emas. Men bu mavzuni masjidda yana rivojlantirdim. Hozir kelinglar buni yana davom etib eshitamiz, quloq solamiz. Iso Masih Xudoni o'g'li. Bu degani Iso Masih va Xudo o'rtasida komil munosabatlar bor. Iso Masih men va otam bitta deb aytadi. Meni ko'rgan otamni ko'rdi deb aytadi. Bu so'zlar Xudo va Iso Masih o'rtasidagi munosabatni ko'rsatadi. Xudo ota va Iso Masih o'rtasidagi chuqur munosabatni ko'rsatadi. Ularning munosabatida chuqur sevgi va birlik bor. Men va otam bitta. O'sha kuni men masjidda musulmonlarga aytdim. Bilasizlarmi? Men sizlarga bugun yana bir hayratli narsa aytmoqchiman. Ya'ni biz iymonlilar, biz masihiylar Iso Masih orqali Xudoning oilasiga taklif qilinamiz va bizlar ham Xudoning farzandlari, Xudoning o'g'illari va qizlari bo'lamiz. To'g'ri, Iso Masih Xudoning to'ng'ich o'g'li. Lekin kimki Iso Masihga ishonsa, ular ham Xudoning oilasiga qo'shiladi. Ular ham Xudoning farzandlari bo'ladi. Shuning uchun ham biz ibodat qilganimizda yuzimizni yuqoriga qarab osmondagi otajon deb murojaat qilamiz. Musulmonlar bunda ibodat qilishmaydi. Lekin biz masihiylar Iso Masih orqali Xudoning oilasiga qabul qilinganmiz. Bizni endi osmonda otamiz bor. Biz ota Xudo va o'g'il o'rtasidagi munosabatlarni bir qismining mazasini tortamiz. Albatta, biz komil munosabatlarga erishmaganmiz, lekin biz Xudoning oilasiga taklif qilinganmiz. Biz Xudoning farzandlarimiz. Men katta xursandchilik va kamtarlik bilan yuzimni osmonga ko'tarib, osmondagi otamizga murojaat qilaman va u meni o'zining oilasiga qo'shgani uchun minnatdorchilik bildiraman. Mana bu yana bir Iso Masih Xudoning o'g'li degan tushunchaning mag'zi. Yana Iso Masih kim degan savolga uchinchi javob Iso Masih komil xizmatkor bo'lgan.
sohbasi hamma narsa oxirigacha xudoga bo'ysungan hozir aytayotgan narsalarim sizlarni yanada hayratga qoldirish mumkin. Endi men nima uchun sohbasi xudoning o'g'li ekanligini 4-chi sababini aytaman. Yodingizda bo'lsa, Odam ota va Momo Havo gunoh qilganda Eden bog'ida. O'shanda Odam ota va Momo Havo gunoh qilishi orqali xudodan yuz o'girdi. Odam ota va Momo Havo xudoning suratida yaratilgan edi, lekin ular xudodan yuz o'girganlaridan keyin, gunoh qilganlaridan keyin ularning tabiati o'zgardi. Qandaydir ma'noda Odam ota va Momo Havo xudoning farzandlari edi, lekin ular gunoh qilish oqibatida o'zining tabiatini bulg'ashdi. Iso Masih esa insoniyatdagi xudoning suratini butunligicha tiklaydi, chunki gunoh oqibatida insoniyat xudoning suratini o'zida yo'qotgan edi, lekin Iso Masih uni qayta tiklaydi. Mana shu to'rtta narsa Iso Masih xudoning o'g'li ekanligining to'rt qirrasi hisoblanadi. Birinchidan, kalomatulloh, ya'ni xudoning kalomi va xudo ajralmas. Biz Iso Masih bilan uchrashish orqali xudo bilan uchrashamiz, chunki kalomatulloh xudoning so'zi inson qiyofasiga kirdi va biz ora maskan topdi. Demak, keyingisi bizning xudo bilan bo'ladigan munosabatimiz. Uchinchidan, Iso Masih hamma narsada xudoga bo'ysungan, xudoning eng bo'ysunuvchi quli. U hamisha xudoning irodasini amalga oshirgan va Iso Masih orqali insoniyat o'zini xudo bilan bo'lgan munosabatini qayta tiklashi va o'zida yo'qolgan xudoning suratini qayta tiklashi imkoniga ega. Demak, mana shu Iso Masih xudoning o'g'li ekanligining to'rt isboti va to'rt qirrasi deb atash mumkin. Men qachonki bu narsalarni musulmon birodarlarimizga aytganimda, ular juda ham katta rohat bilan eshitishadi va yuraklari juda ham yengil tortadi. Ular aytishadi, xudoga shukur, demak sizlar ko'p xudolikka va butlarga ishonmas ekansizlar deb. Afsuski, ular bu narsalarni tushungandan Iso Masihni yuraklariga qabul qilishmaydi. Men ular bundan keyin birdaniga masihiy bo'lishlarini juda ham xohlayman. Men ularga xudo biz bilan uchrashishini, xudo bizning oramizda ekanligini, Iso Masih xudoning o'g'li va xudo bilan ularning munosabati komil munosabatlarligini, Iso Masih mehribon cho'pon, u o'zining yo'qolgan qo'zlarni qidirib yurganligini, har qanday bo'ronlarni ichidan chiqib xudo biz bilan yuzma-yuz uchrashish uchun, biz bilan to'g'ridan to'g'ri munosabat qilish uchun yer yuziga tushdi. Iso Masih xudoni to'liq to'kis o'zida namoyon qildi. Kelinglar, yana bir misol aytib beray sizlarga. Men Indoneziyada ko'p bo'laman. Odatda men Jakarta aeroportiga kelib qo'naman. Meni odatda Isaya Abdi ismli cho'pon birodarimiz, masihiy yigit kutib oladi. Bundan 2 yil oldin mana shu Jakarta shahrida mashinada ketyapmiz. Men unga aytdim, Isaya, qara, hozir mana shu yerda bo'layotgan hodisa musulmon islom dinidagi xudoni menga tushuntiradi. U aytdi, nimani e'tiborda tutyapsiz deb. Har bir svetoforda to'xtaganimizda bizni oldimizga muhtojlar yugurib kelishadi. Isaya esa o'zida hamisha mayda pullarni saqlab yuradi. Isaya do'stim esa oynasini ozgina ochadi-da mana shu bolalarga, muhtojlarga pul beradi. Keyin u oynasini yopadi. Biz juda ham yaxshi, qulay mashinada keyingi svetoforgacha boramiz. Svetoforning yashil chirog'i yongancha yana Isaya o'zining oynasini ochadi va mayda pullar bilan o'sha qambag'allarga va bechoralarga, muhtojlarga yordam beradi. Ular musiqiy asbobda o'ynaydi, mana bunday qilib. U holda Isaya unga ko'proq pul beradi. O'shacha qilib aytganda, bu bolalar o'sha oynani taqillatadi, ya'ni boshqacha qilib aytganda namoz o'qiydi va aytadi, Xudo, sen bizga rahm qil, deydi. Xudo albatta rahmdil va Xudo ularga yordam beradi. Gohida ular hamda o'yin qilib, qo'shimcha Xudoning qo'shimcha marhamatiga ega bo'lishni xohlaydi. Xuddi qo'shimcha ibodatga o'xshab. Shunda Xudo unga ko'proq marhamat beradi, baraka beradi. Nimaga? Chunki u ko'proq ibodat qildi-ku. Lekin e'tibor qiling, biz juda ham qulay bo'lgan mashinada ketyapmiz. Bu muhtoj bolalar hech ham bizni qulayligimizga ta'sir ko'rsatmaydi. Islomda Alloh xuddi shunday. Islomda Xudo hech qachon bizga kelmaydi, bizni muammolarimiz ichiga kirmaydi, bizni muammolarimizni his qilmaydi. Islomda Alloh ularning hammasidan yuqori. O'sha cho'pon birodarimga men aytdim, lekin Injil ta'limoti bo'yicha Xudo
Moşineden çıkayıptı. Ciharta koçalarda, ciharta maydanları da aylanıp, özünü yok olgen oğullarını kadar yaptı. Yodizda mı İncil'deki yok olgen farzant boyası. Oşanda otakanday kılıp oğulu buna üçüleşken bolsa, bu düşünde biz bilen farzantları buna üçüleşini koklaydı. O yügüradı her bir farzantına oldu ki. O özünü bana şu bolalarını bir çoğra, muhtaç bolalarını çoğlap etedi. Gelinler, beni farzantlarım bolinler. Beni oğullarım bolinler, beni farzantlarım bolinler. Men sizlerge hama narsa beraman. Kiyim, uy, joy, fakat gene beni farzantlarım bolinler dedi. Tasavvur qiling, Xudo inson qiyofasida keldi va jiharda ko'chalarda yurib o'z farzandlarini qidirdi. Lekin farzandlari esa uni qabul qilish o'rniga uni haqoratladi, uni urdi. Unga tuflashdi. Oxir-oqibat esa uni xojga mixlashdi. Nima uchun? Xudo ularni shunchalik sevgani uchunmi? Lekin oradan 3 kun o'tib u qayta tirildi. Qayta tirilib o'sha shogirdlariga ko'rinib, odamlarga ko'rinib aytyapti. Qaranglar, sizlar men bilan nima qildinglar? Mana meni yaralarimga qo'llaringizni tiqib ko'ringlar. Lekin men baribir sizlarni sevaman. Meni oilamning a'zosi bo'linglar. Meni farzandlarim bo'linglar, deyapti. O'shanda bizning tosh yuraklarimiz erib ketib aytamiz. Xudovat, men seni farzanding bo'lishni xohlayman. Xudovat, men senga e'tiqod qilishni xohlayman. Xudovat, men seni o'g'ling bo'lishni xohlayman, deymiz. Mana shu yodalanishning asl ma'nosi. Va mening musulmon do'stlarim aytadi, Xudo shunchalik sevishga qodir emas deydi. Chunki Xudo buyuk, u hamma narsadan buyuk. Xudo hech qachon bizni oldimizga kelmaydi deydi. To'g'ri, Xudo bizga rahim shafqat qiladi, bizga barakalar beradi. Lekin Xudo hech qachon biz bilan birga azob chekmaydi yoki biz bilan birgalikda bizni oldimizga kelib yuzma-yuz uchrashmaydi. Xudo o'zining qulayligida o'sha mashinada qoladi. Lekin Iso Masihda esa Xudo mashinadan chiqib har bitta bolani quchoqladi. O'zining farzandlarini qidirdi. Iso Masih kim? Iso Masih Xudoni o'g'li deganda biz nimani tushunamiz? Bu falsafiy savol emas. Bu Xudoning xulq-atvorini ko'rsatadigan tushuncha. Bu Xudoning yuragini bizga ko'rsatadi. Xudo bizni shunchalik sevadiki, Iso qiyofasida dunyoga keldi. O'zining yagona o'g'lini bizga berdi. U mehribon cho'pon va o'zining yo'qolgan farzandlarini, o'g'illarini qidirib yuribdi. Xudovand uni xafa qiladi, unga qulashadi, uni hojga mixlashadi, uni qabul qilishmaydi, haqoratlashadi. Lekin Xudoning sevgisi bizga o'zgarmaydi. Xudo bizni sevadi va hamisha bizni o'zining oilasiga qo'shishga tayyor. Mana shu xushxabarning mag'zi. Va biz bu xushxabarni butun dunyoga tarqatishimiz kerak. Musulmon birodarlarim, sizlarga aytaman. Xudo bunchalik sevishga qodir emas deb. O'shanda men aytaman. Xudoning Xudo bo'lishiga yo'l qo'yinglar deyman. Xudoni chegaralamanglar. Yuqorida aytganimdek, masjidda 400 ta musulmon meni eshitib turganda, men ularga aytdim. Kelinglar, men sizga Iso Masih kalomatulloh ekanligini tushuntiraman dedim. Tasavvur qilinglar, mana bu stul Iso Masih. Albatta, bu juda ham yomon misol, lekin shunday tasavvur qilinglar. Mana bu stul Iso Masih, ya'ni kalomatulloh. Biz Injil sharifni ochganimizda, Injil sharifdagi birinchi kitob bu Matto bayon etgan xushxabar kitobi. Va mana shu xushxabar, mana shu kitob Iso Masih kalomatulloh ekanligi haqida guvohlik beradi. Keyingi kitob Mark bayon etgan xushxabar. Keyingisi esa Luqa bayon etgan xushxabar. Va keyingisi esa Yuhanna bayon etgan xushxabar. Va mana shu to'rtala xushxabar ham Xudoning o'g'li Kalomatulloh haqida guvohlik beradi. Uning qilgan ishlari va Iso Masih Xudoning o'g'li ekanligi haqida guvohlik beradi. Nima uchun to'rtta guvohlik? Nima uchun to'rtta xushxabar? Bizning musulmon do'stlarimiz aytadi. Qani Iso Masihning xushxabari? Qani Iso Masihga kelgan Injil deb? Ular Injil sharifni ochadi, u yerda Mattodan xushxabar, Markdan xushxabar, Luqodan xushxabar, qani Isoning xushxabari deb bizdan so'rashadi. Va musulmonlar o'ylaydiki, Iso Masih osmonga ko'tarilib ketayotganda o'zi bilan o'zining Injilni olib chiqib ketgan deydi. Shuning uchun Iso Masihga tushgan Injil sharif haqiqiy Injil sharif yo'q deb aytishadi.
Bundan tashqari, mana shu xushxabarda yozilgan, Injil sharhida yozilgan narsalar bu Xudoning so'zi emas, bu faqatgina tarixiy voqea deb bilishadi. To'g'ri, Injilda nasihatlar ham bor, lekin bu yerda ko'proq hikoyalar bor. Bu hikoyalarda Iso Masih qilgan ishlar, gohilisi, nafaqat Iso Masihning, balki shogirdlari qilgan ishlar va voqealar yozilgan. Qanday qilib bu hikoyalar Xudoning so'zi bo'la oladi? Qanday qilib bu Xudoning injili bo'la oladi? Qani haqiqiy injil deb bizga savol berishadi? Musulmon birodarlarimiz nimaga to'rtta xushxabar, nimaga to'rtta guvohlik bor desa, men aytamanki, chunki Iso Masihning o'zi xushxabar. Chunki Xudoning kalomi inson qiyofasiga kirdi va biz ora maskan topdi. Iso Masihning o'zi injil. Iso Masihga injil tushmagan yoki Iso Masih injil olib kelmagan. Iso Masih injilning o'zi. Iso Masih injildir. Iso Masihning o'zi xushxabar. Xudo o'zining donoligi bilan Iso Masih Xudoning xushxabari ekanligini tasdiqlovchi to'rtta guvoh qo'ygan. Masalan, Motto Injil sharifga osmon shohligi nazarida qaraydi. Muqo shifokor bo'lgan va u boshqa bir nazar bilan qaragan Injilga Muqo o'zining xushxabarini yozishdan oldin ko'pgina havoriylar bilan uchrashdi. Shu bilan birgalikda Iso Masihning onasi Maryam bilan ham uchrashdi. Bo'lmasam, Muqo bayon etgan xushxabarning birinchi bobi qayerdan paydo bo'lar edi? Bizni loyihamizda ibodat va moddiy qo'llab-quvvatlang. Boshqalar qurbonlik qilyapti deb o'ylamang. Ko'plar shunday o'ylashadi va yaxshi loyihalar yo'q bo'lib ketadi. Nima uchun ibodat qilish va qanday ehson qilish 3wtvseminariya.com saytidan topasiz. Va uchinchisi, Yuhanna bayon etgan xushxabar Iso Masihning eng yaxshi ko'rgan shogird. Bularning to'rtalasi ham yoki Iso Masih bilan yuzma-yuz uchrashgan yoki Iso Masih bilan yuzma-yuz uchrashgan odamlar bilan gaplashgan. Va ularning to'rtalasi ham Iso Masih Xudoning so'zi, Iso Masih Xudoning kalomi ekanligini va Iso Masih Xudoning o'g'li ekanligida guvohlik beradi. Yana qaytaraman, nima uchun to'rtta guvoh? Chunki agar biz biron bir qozini oldiga kelsak va bizda bittagina guvoh bo'lsa, bu katta kuchga ega emas. Agar bizda guvohlar to'rtta bo'lsa-chi? Bu holda bizning guvohligimiz haq bo'ladi. Xudo, biz Iso Masih Xudoning o'g'li ekanligiga shubha qilmasligimiz uchun bitta emas, ikkita emas, balkim to'rtta guvoh bergan. Endi sizlarga bitta savolim bor. Qanday qilib Xudoning xushxabari yer yuziga keldi? Musulmonlar aytishadiki, Qur'oni Karim Muhammad alayhissalom orqali keldi. Lekin Xudoning xushxabari Iso Masih orqali kelmadi. Chunki Iso Masihning o'zi xushxabar. Xudoning xushxabari bizga Boqira qiz orqali keldi. Boqira qiz Mariya orqali keldi. Siz Qur'onni va muqaddas kitobda Iso va Muhammad alayhissalomni islom va masihiy dinini bir-biri bilan solishtirganingizda bu haqda yodda tuting. Iso Masihning masihiy ta'limotida tutgan o'rni bilan Muhammad alayhissalomning islom ta'limotida tutgan o'rni o'rtasida juda ham katta farq bor. Islomda Qur'oni Karim Muhammad alayhissalom orqali, boshqacha qilib aytganda Muhammad alayhissalom vositachi, lekin Iso Masih esa u xushxabar, u vositachi emas. Iso Masih injil, bizda vositachi esa Boqira Mariyam orqali keldi. Shuning uchun ham bu yerda ko'proq Mariya, Boqira qiz Mariya va Muhammad alayhissalom vositachi bo'lib kelyapti. Lekin Iso Masih vositachi emas. Iso Masih injil sharifning o'zi, xushxabarning o'zi, Xudoning so'zining o'zi. Men masjidda aytaman, Qur'oni Karim Muhammad alayhissalom orqali kelganmi deb ular aytadi. To'g'ri, ha. Lekin Xudoning xushxabari esa Iso Masih orqali kelmadi. Boqira qiz Mariya orqali keldi. Chunki Iso Masihning o'zi xushxabar, Iso Masihning o'zi Xudoning so'zi. Iso Masihning o'zi kalom va Xudo o'zining donoligi bilan bu xushxabar haqida guvohlik berish uchun to'rtta guvoh tayinlagan va ular Iso Masih haqida yozib qoldirgan. Bular Matto, Mark, Luqa va Yuhanna. Bu guvohning haq ekanligiga e'tiqod qilishimiz uchun. Marhamat, endi savollar. Kimda savol bor? Nima deb o'ylaysiz? Qur'oni Karimda Xudovand nima uchun aynan Muhammad alayhissalomni
tanlagani haqida nimadir yozilganmi? Rahmat, juda ham yaxshi savol. Bu savolni ayniqsa musulmon olimlariga bersa juda ham yaxshi bo'ladi. Albatta Muhammad alayhissalom ham bunga hayron bo'lgan. O'sha paytlari arab xalqini boshqa atrofdagi xalqlar qoloq xalq deb bilishgan. Lekin Xudovand o'sha qoloq xalqdan, arab xalqidan yetim va kambag'al bo'lgan bechora bir bolani tanladi. Yana hayratli narsasi shundaki, va uni Muhammad alayhissalomni oxirgi payg'ambar qildi va boshqa payg'ambarlarning muhri qilib tayinladi. Shuning uchun ham Qur'oni Karim bunga bir ajiblanib qaraydi. Bog'ri qiz Mariya bilan ham shunday bo'lgan. Uning Xudoga qilgan ibodatida buni ko'rsak bo'ladi. Qanday qilib, nima uchun meni deb ibodat qilgan? Nima uchun aynan Mariyani Xudo tanlaganini hech kim bilmaydi. Xudo inomining bir siri. Albatta, bu yerda bir ajiblanish bor, lekin bu Xudoning siri. Men o'ylaymanki, hattoki Muhammad alayhissalom ham hayotining oxirigacha bu Xudoning ishidan hayron bo'lib, ajiblangan bo'lsa, hech gap emas. Rahmat, juda ham yaxshi savol. Yana boshqa savollar bormi? Siz aytdingiz, yuqorida Qur'oni Karimda somasi xushxabar deb yozilgan. Mana shu xushxabarning ma'nosi tushuntirilganmi Qur'oni Karimda? Yo'q, albatta, lekin to'g'ridan-to'g'ri bu haqda aytilmagan bo'lsa-da, lekin Son Masihning hayoti haqidagi hikoyalar Son Masihning xushxabar olib kelganligini va Son Masih Xudoning kalomi ekanligini aniq ko'rsatadi. U kasallarni sog'aytiradi, o'lganlarni qayta tiriltiradi, boshqalarga mehribon va rahimdil, ko'plarga yordam beradi. Somas shunchalik haq va solihki, uni hayotiga qarab inson haqiqatan bu yerlik odamga o'xshamaydi degan xulosa qilsa bo'ladi. Somas o'zini hayoti bilan hammadan yuqori o'ringa egallangan shunaqangi solih inson. Musulmon taqvodor hayotida Somas haqida minglab hamd sanolar bor. Somas o'z ota-onasini yaxshi ko'radi, mehribon farzand. Umuman olganda u juda ham o'rnakli va juda ham solih inson. Bugun juda ham yaxshi kun bo'ldi va juda yaxshi kerakli mavzuni o'rgandik. Ertangi mavzuimiz esa hijro va hoj. Biz islom va masihiy dinining ma'nosi bo'lgan, yuragi bo'lgan mavzularga yetib keldik. Agar siz mana shu yakshanba kuni mening vazimda eshitgan bo'lsangiz, unda bu mavzu haqida ozgina tushunchaga egasiz. Bugungi darsimiz davomida, demak, sizlar bilan xulosa qilib aytadigan bo'lsak, tanzil va gavdalanish haqida gaplashdik va qanday qilib musulmon birodarlarimizga Son Masih haqida xushxabar aytishni ko'rib chiqdik.